Demak azizlarım, men sizlarga hozir tushuntirib berdim. Agarda sizning hayotingizda siz o'zingiz istagan katta pullar hali yo'qmi? Demak, sizda qandaydir noto'g'ri bloklar, noto'g'ri e'tiqodlar rivojlangan. Va bu noto'g'ri bloklar va bu noto'g'ri e'tiqodlar sizga to'sqinlik qilyapti. Bu bloklarni yechib, e'tiqodlarni o'zgartirib, to'g'ri dasturlarni olsangiz, sizning hayotingizga pullar kirib kelishni boshlaydi. Va buning uchun yana qaytarib aytaman, tepada ham aytdim, trans holatida dasturlanish kerak bo'ladi. Kelinglar, biz sizlar bilan birgalikda hozir sizga o'zingiz istagan miqdorda pul yo'qligiga qanday sabab borligini aniqlaymiz. Hozir ko'zingizni yuming, ko'zingizni yumib, o'zingizga savol bering. O'zingizga nega meni hayotimda men istagan miqdordagi pul yo'q deb o'zingizdan so'rang. Iltimos, hamma ko'zini yumsin. Nima uchun? Nega meni hayotimda men istagan pul yo'q? Ichingizdan keladigan birinchi fikrga, ichki ovozga e'tibor qarating va nima sababdan sizda siz istagan pul yo'qligini yozib yuboring. Dangasalik, ishlamasligim, nega kerak senga pul, men eplolmayman, dunyoni ocharchilikdan qutqarardik, xohlamayotgan ekanman, e'tibor beringlar, yaqinlarimni ishlamasligi, ishonchsizlik, sen qo'rqoq dedi ichki ovoz, qaranglar qancha, sizlardachi Instagram, sizlarda nima bo'ldi, yozinglar. Oyligim kam shunga ishonchsizman, dangasaman deb yozyaptilar. Lobar Akramaliyevna, yana nima? Nima deb keldi ichingizdagi javob? Chunki menda harakat yo'q. Boy deyishlaridan qo'rqaman. Ko'ryapsizlarmi? Astag'firloh, nima qilasam pulini deyapti. Ko'ryapsizlarmi? Qaraylar qancha bloklaringiz bor. Qaraylar qancha negativ bloklar bor sizlarda. Tushunyapsizlarmi? Qo'rquvlar. Endi esa ko'zlaringizni yuming. To'xtang. Azizlar, men hozir sizlarga mana bunday yengil raskopka qilyapman. Ya'ni bloklaringizni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Endi hozir o'zingizga savol bering. O'zingizga savol bering. Siz qaysi toifadagi mijoz turiga kirasiz? Birinchi toifadagimi? Ikkinchi toifadagimi? Yo'q, uchinchi toifadagimi? Qaysi toifadagi mijoz turiga kirasiz? Birinchi toifadagi mijozda noloyiqlik, ikkinchi toifadagi mijozda qo'rquv, uchinchi toifadagi mijozda past samooценка, samooценкасы pastligi. E'tibor bering, mana siz hozir blokingizni ko'rdingiz. Blokingizni oldingiz. Qaysi toifaga kirasiz? Vau, Sirojiddin Abdullayev 1 2 3 deb yozibdilar. Ya'ni uchala toifaga, ya'ni ham qo'rquv, ham noloyiqlik, ham ichki samooценкаning pastligi. Vau, ajoyib. Qahri qattiq bo'lib ketishdan qo'rqaman. Mana qo'rquv, ikkinchi toifa, birinchi toifa, Lili Azizova uchalasi ham deb yozibdilar. Uchalasi ham deb yozyaptilar. Mira Chariyeva, nafasim qisilib qoldi. 2, demak qo'rquv bor. Yo'q manda. Malatsi Azizam, yo'q bo'lsa juda ham ajoyib. Uchalasi manda. Malatsi. Men 3 deb bildim. Ko'ryapsizlarmi? Hozir sizlar o'zlaringizni, bloklaringizni topdilaringiz. Tushunyapsizlarmi? Endi esa o'zingizga savol bering. Hozir yana ko'zingizni yuming. Biz sizlar bilan qisqa raskopka qilyapmiz hozir azizlar. Ko'zlaringizni yuming, o'zingizga savol bering. Men nima qilsam boy millioner bo'la olaman?
Men boy millioner bo'lishim uchun nima qilishim kerak? Aziza Taslimova uchalasi ham. Ongingizga savol bering. Men boy badavlat bo'lishim uchun nima qilishim kerak? Ko'zlaringizni yumib savol beringlar. Ko'zlaringizni yumib savol beringlar. Iltimos, shunda birinchi kelgan fikrga e'tibor qaratasizlar. Yaxshi ishda ishlasam, ya'ni imkoniyatlarni ko'ra olsangiz. To'g'rimi? Mana qarangda, agarda siz hozir yaxshi ishda ishlamayapsizmi? Shoh deb yozilibdi. Demak, siz yaxshi ish, ya'ni imkoniyatni ko'rmayapsiz. Imkoniyatlarni ko'ra olsam. O'z ustingdan ishla, deyapti Liliya Aziza. Ya'ni harakat qil, o'z ustingdan ishla degan ovoz kelgan. Ya'ni harakat qilishingizni aytayapti, harakatni aytayapti. Biznes boshlashim kerak, deyapti Marat Tashpolatov. Ha, to'g'ri. Demak, sizga imkoniyatni ko'rsatayapti. Sizda ishonch bormi biznes boshlashga? Siz ishonasizmi? Ehson qil, deyapti. Aha. Hamma pulingizga ehson qilib oling, qani boy bo'larmikansiz. Hech kim qilmagan biznesni boshlash kerak, deyapti. Mana qarang, mushtari Dominova. Hech kim qilmagan biznes bu ham o'zini tan olish. Ya'ni o'zini tan olgan inson o'zidan nimanidir yarata oladi. Demak, siz o'zingizni tan olib, nimanidir yaratishingiz kerak. Boshqalarda yo'q narsani. Mana xuddi men yaratgandek, men life focus uslubini yaratdim. Life focus strukturasini yaratdim va bugungi kunda life focus strukturasi va uslubi orqali yordam beryapman. Lekin men o'zimni tan olmaganimda, men bu uslubni yarata olmagan bo'lar edim. Tushunyapsizlarmi? Demak, siz o'zingizni tan olishingiz kerak. İşansızlıkka rastopka alış gerek de yaptılar. İhtiyacdan kop pul topuş ve pulunu boşkarış. Boylukka alıp boradı. Pulunu topuş ve pulunu boşkarış. Topa doğru gelpengiz. Lekin, agar içki korkular bolsa, o kanday pul topadı? Pul topol miydi ku? Korku bolsa, o pul da topol miydi? Şunu yazılamı? Demak, qalb xotirjamligini topish kerak. Demak, azizlarim, ko'rib turganingizdek, ya'ni sizlarda mana shuncha ichki qarshiliklar bo'lsa, ichki bloklar bo'lsa va sizni ongingiz nima qilishingiz kerakligini sizga ko'rsatyapti. Siz ongingizga to'g'ri savol beryapsiz. Endi yana savol bering. Sen haqiqatan millioner puli ko'p. Bilasiz-a, pul bu imkoniyat. Pul bu qancha ko'p pulingiz bo'lsa, shuncha imkoniyatingiz ko'p bo'ladi. Sen puli ko'p inson bo'lishni istaysanmi? Deb so'rab ko'ring-chi ongingizdan. Nima degan javob kelar ekan? Harakat qil, qo'rquvni yeng. Izabeli 6'da o'qib, keyin magazin ochgin deyapti. Juda ham sizni ongingiz, sizni do'stingiz ekan. Muhammad Sumaya. Ha, albatta. Ha, lekin qanday qilib? Ha, xohlayapman. Ha, juda ham istayman. Demak, ha, juda ham. Demak, agarda sizni ongingiz, mana siz hozir ong osti dasturlaringizni ko'rdingiz. Qaysi programma sizga to'sqinlik qilayotganini tushunib yetdingiz. O'zingizga o'zingiz qisqa raskopka qildingiz. Endi esa chiroyli shohona hayot keldi. Endi esa
Men sizlarga bu mumkinligini aytib o'tmoqchiman.